Assalomu alaykum, Sports UZ sayti va YouTube sahifasining aziz kuzatuvchilari. O'zbek klublari ayni paytda yangi mavsumga tayyorgarlik ishlarini olib borishmoqda. Transferlar masalasi, transferlar bozori avjiga chiqqan. Biz mana shu shartnomalar borasidagi o'z fikrlarimizni mana shu VAR ko'rsatuv orqali e'tiboringizga havola etmoqchimiz. Men bilan studiyada doimgidek Yahyo Xo'jayev, Xo'jayev, Jaloliddin Qobiljonov va Javohir Azimovlar bo'lishadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Avvalo birinchi bo'lib Pahtakor jamoasi futbolchisi Dostonbek Hamdamovning Al-Nasrga o'tishini muhokama qilsak degandim. Qanchalik to'g'ri transfer bo'ldi? Uning MLS ga o'tishi haqidagi xabarlar ham chiqqandek bo'ldi, bir qandaydir mishmishlarmi, shov-shuvlarmi? Qanday transfer bo'ldi deb o'ylaysiz? Hojaga siz boshlab berasiz. Avvalambor qaysidir ma'noda Hamdamov O'zbekiston chempionatini tark etgani bu baribir plus o'zi uchun. Nima uchun? Chunki tan olish kerak, Hamdamov O'zbekiston chempionatidagi jamiyki o'sha vingerlarni olaylik, o'zi singari qanotdan hujum ko'targan futbolchilar ichida eng ko'p maosh oladigan edi. Terma jamoadan muntazam chaqirib oladigan. Deylik, hamma narsa uni qoniqtirardi. U comfort zona dedi o'zi uchun. O'zi uchun. Yaxshi maosh, ajoyib avtomashina, uy, kelajak, xotirjam hayot va deyarli raqobati yo'q chempionat. Bu mazza-da. Mana endi u hamma o'zini komfort o'zi uchun qulay yaratgan o'sha komfort zonasi bor. O'shandan chiqishi va yana bitta o'zi uchun komfort zona yaratish uchun kamida bir 2-3 mavsum mehnat qilishi lozim. Bu uni o'sishiga eng katta yordam. Lekin Pahtakor jamoasi bundan ko'proq narsa yutqazadi. Chunki Hamdamov xuddi Masharipov singari o'zi uchun komfort zona yaratish maqsadida Toshkent jamoasida ancha mehnat qildi. Va darajasi allaqachon O'zbekiston chempionatidan o'tib ham ketdi Hamdamov. Bu Pahtakor uchun minus, Hamdamov o'zi uchun plus transfer bo'ldi. Endi nima uchun MLS ga emas? O'zbekistonda o'zi o'sha okean ortiga borib to'p surish uchun menimcha hujjatlar masalasida ham juda muammolar ko'p. MLS ga O'zbekistondan yetib borish imkonsiz. Uni nega tezroq hal bo'ladigan o'sha yanvar o'zi bilasiz, transfer orasi juda ham qisqa, hujjatlar uchun ko'p vaqt ketib qoladi. O'shaning uchun balki real variant sifatida o'sha arab chempionati tanlangandir. Lekin bu faqat plus Hamdamov uchun. Tekinga ketganichi? Endi Pahtakor shuncha futbolchini tekinga oladi, bitta tekin qo'yib yuborsa esa qilmaydi. Yo'q, endi bu faqat Hamdamov tekinga emas, hozir shartnomasi tugagan Masharipov ham ketsa tekinga ketadi. Jo'xir Siddiqov ketdi. Pahtakor futbolchilarni deyarli hammasini tekinga qo'yib yuboryapti ketganlar. Mavsum boshlanishiga hali hech qancha уже tayyorgarliklarni boshlayapti jamoalar. Pahtakor bugundan mashg'ulotni boshladi. Bosh murabbiy hali ham aniq emas. Klub haligacha Shota Arveladze qaytadi degan xabarlar bilan yuribdi. Yana qaysidir manbalarda Jasur Abduraimov bosh murabbiy bo'ldi degan. Tezroq shu masalani ham rasman e'lon qilib, murabbiyni tayinlasa, keyingi mavsumda baribir bizda hozir Osiyo Chempionlar Ligasida aniq qatnashadigan jamoa bitta, bu ham Pahtakor. Aksiga olib Pahtakor tarkibni kuchaytirish o'rniga bu yoqdagi jamoalar hozir kuchayadi. Mana Arveladze dekabrni ikkinchi yarmida ketdi, to'g'rimi? Mana shu paytda biz Pahtakorning u qaytadi degan gaplarni tushundik-da, chunki professional bir professionallik yuzasidan ular shunday deyishga majbur edi qaysidir ma'noda. Endi masalan, Shota o'sha aeroportda hamma bilan qaysidir ma'noda ko'zda yosh bilan xayrlashdi-da. Endi ularning yana Shota qaytadi, yana u jamoa yig'iladi deyishi biroz mantiqsiz deb tuyuladi. Shaxsan men Shota qaytishiga masalan ishonmayman. Shota qaytadigan bo'lsa, hozir jamoadagi futbolchilar ham ketmasdi. Mana hozir ketdi-ku. Hamdamov ketdi, Siddiqov ketdi, Sadriddin ketdi. Jalol deyarli ketdi. Shota qaytadigan bo'lganda bunaqa bo'lmasdi. O'z aslida Shota Arveladzening ketishi qaysidir ma'noda Pahtakorda o'sha moliyaviy imkoniyatlarni biroz cheklanayotgani bilan bog'liqda. O'sha bir necha ko'rsatuv olinadigan richak tortilyapti. O'sha richak tortilgan, o'sha bir ancha oldin bir barda o'zimiz o'tirib suhbat qurganimiz uchun podkast uslubidagi suhbatimizda Pahtakor nimagadir richakni tortayotganga o'xshayapti degandi, bir ehtimollar nazariyasida bir fikr bildirgan edik. Qaysidir ma'noda shu narsa o'zini oqlayapti. Endi qaranglar, agar Shota Arveladze ketmagan edi, u natija ko'rsatish kerak Osiyo Chempionlar Ligasida. Nima uchun mana o'ng qanotida Hamdamov yoki chap qanotda Masharipov bu yigitlarni qo'yib yuborish kerak? U qo'yib yubormagan bo'lardi. O'zi Pahtakor jamoasini moliyaviy jihatda katta ehtimol bilan imkoniyatlari pasayganini
Arveladzeni ketishini o'zi bildiradi. Bu yigitlarni ketishi esa jamoa qancha o'zini oqlamasin, oldingidagi moliyalashtirish bo'lmas degani bildiradi. Lekin yana bitta tomoni bor-da, tanganing ikkinchi tomoniga qarsak, biz hali bilmaymiz, Pahtakor balki yana transferlarga qo'l urar, balki o'sha ikkita qanotni ikkita yaxshi futbolchi bilan to'ldirar. Bir qanotni Hojimat Erkinov bilan to'ldira oladi. Va bitta malakali murabbiy olib kelish orqali Chempionlar Ligasi yaxshi. Mana endi men bitta gapiray. To'ldiradi deyapsiz-ku. Misol uchun hozirning Masharipovning o'rnini O'zbekistonda hech qaysi futbolchi to'ldirmaydi. Legioner olib kelish mumkin. Maylimi mana? Limitchi. Limit ham bor, u faqat legioner bilan o'ynamaydi-ku. Aynosa hozir mana Yevropa klublari hattoki pandemiya vaziyatida transferlarga ancha o'ylab yondashyapti. Endi bizda shunday bir katta bir milliardlarni sarflaydigan byudjetimiz yo'qki. Yo'q, mana eng qizig'i yangi futbolchi legioner olib kelish uchun pul kerakmi? Ham eng anaqa kuchli futbolchilar yulduzlarni tekinga qo'yib yuboryapti. Pulni qayerdan oladi? Tomoshasi ham bor, to'g'ri. Lekin Masharipov hozir nima bilan band? Masharipov hozir siz do'stingiz. Bilmadim, hozir oilasi bilan Dubayda dam olyapti. Ha, demak hali shartnomasi yo'q yangi klub bilan. Al-Nassr bilan bog'lashganda Saudiya Arabistoni yangi jamoasi. Yo'q, lekin shuni men bemalol ayta olishim mumkin. Jaloliddin Masharipov o'zini o'sha texnik mahorati bilan Osiyo miqyosida o'zi uchun brend yaratib bo'ldi. Uni hamma taniydi. Masalan, Masharipovni 1 yillik shartnomasi yo'qmidi Pahtakor bilan? Tugadi. 1 yillik shartnomasi yo'qmidi? 22 gacha emasmi? Jaloliddin Masharipovni yana 1 yillik shartnomasi bor-da, uni sotgan bo'lishi ham mumkin. Unaqada transferdan pul olgan. Jaloliddin Masharipovni sotganini o'zi Pahtakor imkoniyatlari kamayganini bildiradi. Nima uchun? Chunki Jaloliddin Masharipovni nima deydi? Bersa uzoq bilan 2-3 million dollar berar o'sha jamoa. Bersa. Bersa agar. U pulga legioner kelmaydi. Pulga zo'r legioner kelmaydi. 3 millionga Serbiya yo bir Chernogoriyada bir o'zini chempionatida o'ynab keta olmagan bir o'rta hol bizani darajamiz O'zbekiston chempionati uchun zo'r legioner kelishi mumkin. Lekin Osiyo darajasidagi Masharipov o'rnini bosadigan futbolchi kelmaydi. To'ppa to'g'ri. Lekin bittasini tan olishimiz kerak. Masharipov chimadan nasrini deydi-da. Ketaman, ketaman. Faqat 1 yilda emas, u avvaldan shunaqa. Ha, mana. Lekin Pahtakor arang o'sha chemadan nastroyada u Yevropaga ketmoqchi edi. Biz uni Saudiyaga ketishini kutmagandik. Mayli endi chemadanga ko'proq narsa solib ko'rayotgan ishchi. Qatroq chemadan. Vaqt o'zgargan sari baribir odamlarni nima deydi, orzulari ham o'zgaradi. U vaqtida Barsada o'ynayman kelajakda dedi, APLga o'taman dedi. Lekin baribir vaqt o'tgan sari yoshi ham 27 ga borib qoldi. Bu yerda Pahtakor vaqtida qo'yib yubormadi. Endi qarasa baribir bitta yo'l qolyapti shu Osiyoda. Umumiy planda olganda Masharipov ketishi ham qaysidir ma'noda yaxshi Saudiya Arabiston chempionatiga. Lekin uni shartnomasi bo'lsa, Pahtakor bundan bir uzoq bir 3 million dollar foyda qilishi mumkin. Pahtakor foyda qilar, lekin misol uchun Ahmedman vaqtida APLdan qiziqish bo'lganda Xitoyga bordi, pulni qildi, mana hozir maktab ochdi-ku. Kelajakda Jaloliddin ham shunaqa qilib yo o'zbek futboli uchun foyda keltirishi mumkin. To'g'ri, Jaloliddinning gapi juda ham to'g'ri. Nima uchun? Chunki Namanganda bor narsa yana bitta Xorazmda bo'lsa nima qildi? Yo, to'g'ri, avvalambor bu uni qilinayotgan ishlari, uni topayotgan pul o'z yo'liga. Lekin bitta narsani tushunish kerak-da, futbolchining umri o'zi umri uzoq bo'lsin har birini. Lekin futbol davridagi umri, futbolchilik faoliyatidagi davri juda ham qisqa. U 35 yoshgacha jarohatsiz boshqa narsalarga yetib kelishi mumkin, lekin undan keyin ko'cha kuyda ko'rgan odam ya bu ani futbolchiku deb qo'liga pul bermaydi yoki bolalari ada bunga pul bering desa men futbolchi bo'lganman degani o'tmaydi. Hatto avtobusda ham pul olishadi undan yursa keyinchalik 35 dan keyin. Insoniylik jihatidan uni haqqi bor o'zini kelajagini ta'minlab qo'yishga. Oskar nima uchun ketdi Chelsiyadan Xitoyga? Pul xalq nima uchun ketdi? Albatta, bu narsani to'g'ri qabul qilish kerak. Patriotizm o'z yo'liga. Terma jamoada marhamat chiqib koptoni yorib tashlasin. Yorib tashlasin koptoni o'ynasin deb patriotman desin. Pahtakorda qolish to'g'ri balki patriotizmdir. Lekin bu patriotizm 2000 ancha uzoqda paytida bo'lgan u patriotizm. Bunyodkor puli bor paytida ketmaganlar men patriotman deyishi mumkin puldan voz kechib Pahtakor shani uchun. Lekin hozir O'zbekistonda patriotizm ichki chempionatda yo'q. Keling. Demak, mana shu Hamdamovning, Masharipovning tekinga ketgani mana shunday bir minus jihatlarni olib tashlaylikda, Superliga, mana bunday lokomotivning kuchayishi, Sekera keldi. Kim kuchaydi? Endi Sekera yang chetdan murabbiy olib keldi. Sekera, bu Sekera ishlasa, lekin tarkibga yaxshi futbolchi yaxshi bo'lsa kerak, kuchayapti har holda. Mana shu fonda Superliganing raqobati oshib, chempionatimizning darajasi ko'tarilishiga sabab bo'lmaydimi bu? Qaysi kimdir
madide kulfati kim uchundir bayram bo'lsa g'alati-yu, lekin asrda ham shunaqa. Asdan oshib kelish shunaqa. O'sha minus tarafini olib tashlaymiz dedim. Qarab turamiz. Paxtakor emas, unda umumiy chempionat haqida fikr bildiramiz. Umuman, lokomotiv haqida ham gapirib ketsak bo'ladi. Sekera varianti to'g'rimi-di? Qanchalik qaysi shiga nisbatan olib kelindi? Juda ham ko'p klublar asosan yordamchi murabbiy sifatida ishlagan ekan. Analitik bo'lib, quyi divizionlarda. Endi avvalambor suv ko'rmasdan eti yechilmaydi, lekin shu o'rinda Mirshakarri eng so'nggi stand-upidan bitta kichkina lavha. Aytadi, Sheral Jo'rayev Andijonlik degani hamma qo'shiq aytishi biladi degani emas. Uni Portugaliyalik deganiga uchib ketish kerak emas-da. Hali avval kelsin, natija ko'rsatsin. Hozir Lokomotiv avtomatik ravishda chempionat chempionlik uchun da'vogarlik qiladi degan so'zi o'zi xato. Bitta paxtakori biroz richaklari tortilishini kutib turgan nazar bor. Har yili Osiyo Chempionligasida o'ynamoqchi bo'lgan navbahor bor. Har doim 7-chi o'rinni oladi lekin. Lekin har yil mavsum boshida o'ynamoqchi. Plan o'sha. Plan qashu, lekin hali yetib bormayapti uni navbahor bor. Balki bu yil nima o'zgaradi. Doim moliyaviy qiyinchiliklarda bo'lib, lekin kuchli to'rlikdan o'rin oladigan bunyodkor bor. Lekin baribir nasafda ham doimgi holat kuzatilyapti. Futbolchilar ketib, yana jamoa 10 tur yutqazadi. Yana aytaman, Berdiyev bor ekan, nasaf hayot. Chempionlik masalasi haqida gapirayotganing. Chempionlik uchun mana endi endi lekin yana bir tomoni bor. Endi hozir Lokomotiv mahalliy futbolchilarni olyapti asosan. Yaxshi bir 3 ta legioner olib kelsa, chempionlik uchun bemalol kurashadi desak bo'ladi, Paxtakor bilan raqobatlashadi desak. Lekin Paxtakor bu yil baribir xohlaymizmi-yo'qmi, shu tarvilatsiyani inertsiyasi bor Paxtakorda. Baribir bir mavsum yaxshi o'ynaveradi Paxtakor. Uni hozir safdan chiqarishga hali erta, chunki Arvilatsiyani inertsiyasi bolalarda bor. Bu inertsiya endi ozgina vaqt o'tib, yangi g'oyalarga singdirmoqchi bo'lsa, biror bir ana unda yo'q bo'lishi mumkin. Ungacha baribir Paxtakorda Arvilatsiyani inertsiyasi qoladi. Yana bir savol qiziqtiryapti. Kelgusi mavsumda Bunyodkorda kim o'ynaydi? Bunyodkordami? Futbolchilar boshqaruvda ketyapti. Yo'q, kim o'ynaydi? Kim boshqaradi? Abram ham ketyapti. Shu masala o'zbek futbolida nima deydi? Klublarni o'sha bizda ancha oldin ham aytganman, transfer summa etilmaydi, kim qayerga etilmaydi, sir hamma narsa sir bo'lgani uchun sirligicha qoladi-da endi bu yog'iga ham. Qachonki bizda ham o'sha matbuot erkinligi imkoniyat berilsa, rasmiy masalan yaqinda mana yana aytaman Paxtakor jamoasi bu unga nisbatan hech qanaqa man adovatim yo'q. Sizlar Paxtakor jamoasi xalq jamoasi-da. Xalq buni bilishga haqli. Paxtakorda nima bo'yapti? Gumon qilib o'tirilmaydi hamma telefonga qarab yo ekranga qarab. Shuni yoritish bizning vazifamiz. Biz o'z vazifamizdan kelib chiqib fikr so'rasak, ular bizga javob bermayapti. Qachonki shu narsada professionalizm bo'lsa, shunda o'sish bo'ladi. Nafaqat jamoalarda, har jabhada. Hozir mana chempionatimizning kelajagi haqida mavhum. Kelajagi mavhum bo'lgan narsani kim tomosha qiladi? Paxtakor ertasi qorong'u, Nasaf ertasi, masalan, qarzi, navbahor, hamma sirri bekitadi klublar. 2020-yilgi Superliga mavsumi doirasida o'zini bir qator yaxshi o'yinlar orqali ko'rsata olgan Shahzodbek Badillayev ham Belarus chempionatiga o'tib ketdi. Shaxsiy Sarayevsk o'z safiga qo'shib olganini ma'lum qildi. Chempionlar ligasi saralashda ishtirok etdi. Qanday baholaysiz? Bu albatta yutuq. Yutuq iloji boricha baribir chempionatimizdan futbolchilar chetga chiqqan yaxshi, xoh Belarus bo'lsin, xoh mana hamdamni gapirdi, Dubay bo'lsin. Baribir chetda o'ynagani yaxshi, bu terma jamoaga ham foyda bo'ladi, o'zi ham o'sadi baribir. Mana Yaxshiboyev borib o'ynab ketdi-yu. Hozir shu orqali kuchliroq chempionatga yo'l olishi mumkin. U Belarusdagi o'yini tufayli Shahzod ham shu yo'l orqali ketishi mumkin. Yaxshiboyevda bilardik, dribling kuchli edi. Hali bir o'zi qaysi tomonda hujumni yakunlashgacha olib bora olardi. Ubaydullayev markaziy hujumchi. U qanchalik natija ko'rsata oladi deb o'ylaysiz? Mana qaranglar, Eldor Shomurodov O'zbekistondan ketganda winger edi, qanotda. Markaziy zo'r hujumchiga aylandi. Yaxshiboyev xafa bo'lsa ham aytish kerak. Finchor edi xolos. Chiroyli driblinglar qilardi, aldardi, yakunda ishingiz yetmay qolardi unga. U to'p urar bo'ldi Belarusiyaga borib. Yakunlovchi bo'ldi. Umid qilamanki, Shahzod Ubaydullayev bir narsasi ajralib turadi. Superliganimizdagi markaziy hujumchilardan yarimta imkoniyatdan ham gol ura oladigan hujumchi. Ubaydullayev shu Superligadagi hujum markaziy hujumchilardan bir tomonlama ajralib turadi. U yarimta imkoniyatni ham golga aylantira oladigan futbolchida. Biz uni Andijondagi o'yinida ham ko'rganmiz, Mashaldagi vaqtida ham ko'rganmiz, Metallurgda ham buni ko'rdik. U qiyin vaziyatdan ham gol ura oladi. Nechta akrobat gollar urib tashladi.
Demak, jamoaga bog'liq emas. Ha, menimcha Belarusda bemalol o'zini ko'rsatib keta oladi. Plus shaxsiyor Salgorsunda ko'p gol urishini hisobga olsak, bu yana ham ochilib ketishi mumkin futbolchi. Yaxshi, baribir terma jamoamizga nomzod hujumchi, biz uning yanada yaxshiroq o'ynashidan manfaatdormiz albatta. Ўрунов mavzusi hozir o'zbek futbol muxlislarini eng ko'p xavotirga solayotgan bir masala. Yaqinda Spartak Yorit Hendriks bilan shartnoma imzoladi. PSV buni tasdiqladi o'z Twitter sahifasida. Tayanch yarim himoyachisi aynan va Ўруновga bevosita raqobatchi. Mana shunday raqobatda Ўрунов yutib keta olishiga ishonasizlarmi yoki u Ufa yoki Rubinga o'tib ketadimi? Endi legioner kelishi bu qaysidir bir legionerni limit tarkibdan chiqarish degani. 8 ta limit bor, to'g'rimi? Ha. Yo'q, Ўрунов ketishi bu signalda bor. Endi Dubayga olib ketdi-yu, yig'inga menimcha yig'indan kelgan baribir Ўрунов RPLni boshqa jamoasiga ijara asosida yo'l olsa kerak. Hojaga. Menimcha Spartak bilib turibdi. Ўрунов yaxshi bir kelajagi porloq futbolchi, buni bilib turibdi. Va sezib turibdiki, hozir bu yigit to'liq potensialni namoyish etmayapti. Spartak buni ham bilib turibdi. Shuning uchun buni qo'lidan ushlab turib, sal nariroqqa ketqizishi mumkin, lekin qo'lidan qo'yib yubormaydi, bu aniq. Chunki o'sha kubok o'yinida urilgan gol, oddiy misol, yodimizda bor. Baribir Ўруновdan Spartak voz kechmaydi. Biroz kechiktirishi mumkin uni qaytishini, lekin voz kechmaydi, u aniq. Lekin ijaraga berishi mumkin. Lekin Rubin sotib olmoqchi. Rubin ijaraga olish bilan qanoatlanmoqchi emas. O'sha Rubin ham sezyapti-da. Ba, bilyapti, qachonki baribir azginchadan keyin yana o'ziga kelsa, Ўрунов Spartak tortib olishi mumkin. Shu maqsadda ham baki sotmoqchi bo'lgan. Ўруновga shu o'yin amaliyoti kerak-da. U Spartakda buncha yulduzlar ichida baribir asosiy tarkibga kirish qiyinroq, qiyin. To'g'ri, keyin Spartakning muxlislari eng talabchan muxlislar hisoblanadi Rossiyada. Chunki tarixi buyuk boy jamoada. Masalan, Spartakda siz maydonga chiqib 2 ta gol ursangiz ham ushturish kerak edi deb yo'ldan chiqadigan muxlislar bor. Spartakda talablar juda ham katta. Mana Jaloxon aytgandek, Rubin Ufa buni oldiga maksimum natija qo'ymaydi-da. Erkinroq bu yerda ijod qilish. Mani fikrim. Yaqinda Chempionlar Ligasi yo'llanma olishi mumkin. Mana shu mavsum yakunida qanday imkoniyatlarni baholaysiz? Eplasa bo'ladi. CSKA to'g'ri, endi Zenit 8 ochko bilan 7-8 ochko bilan oldinga o'tib ketgan-ku, lekin CSKAga yetsa bo'ladi. CSKA bilan oradagi farq juda katta emas va menimcha mavsumning ikkinchi yarmini Ўруновsiz davom ettirsa ham Spartak Chempionlar Ligasiga chiqa oladi. Masalan, Ўруновni Chempionlar Ligasida qatnashadigan jamoadagi potensialini demoqchiman. Hozir mana Chempionlar Ligasida qatnashmaydigan Spartakni o'rin ololmayaptimi? U Chempionlar Ligasiga yo'l olgandan keyin baribir tarkibni kuchaytiradi-da. Qarang, Ofagami, Rubinga o'zingiz aytyapsizlar hozir o'yin amaliyoti kerak unga potensial qoldi. O'yin ochilib ketib, Ofagami, Rubingami borib, masalan, o'zini zo'r ko'rsatadigan bo'lsa, keyingi mavsum Spartakka qaytib, aytadi Chempionlar Ligasida hozir yaxshi o'yin ko'rsatishi mumkin. Necha yoshda? 20 yoshda. 2001-yil. Futbolchi uni tayanch zonasida jismoniy kuch kerak bo'ladi. 23-25 yoshda arafasida pikiga chiqadi o'zini. Buni Spartak biladi. Biladi, hozir 20 yoshli bola, masalan, oddiy misol Bahodir Jalolov ham intervyusida aytdi-yu, goldan bor edi 19-20 yoshda. Faqat kuchim yo'q edi. Menga ustozlarim aytdi, senga kuch 25 da keladi o'g'il bolaga deb. Tayanch zonasida o'ynagan yigitlarni e'tibor bering. Makalele, Kante hammasi 25 yoshda pikiga chiqqan. 25, keyin orqaga ketish bo'ladi. Buni Spartak bilib turibdi, baribir Ўруновdan foydalanadi, lekin hozir baribir Ўрунов Spartak darajasida kutibotgan darajani ko'rsatib bera olmayotgan bo'lishi mumkin. Jaloxon aytgandek, Chempionlar Ligasida men ishonmayman uni zaifga kirgizishiga. Hozirgi 20 yoshli Ўрунов. Ostondan terma jamoada ham mazmunli faoliyat kutib qolamiz. Shomurodov mavzusiga o'tmoqchiman. Kecha Juventusga qarshi Genoa kubok bahsida maydonga tushdi. Afsuski, hamyurtimiz 120 daqiqalik uchrashuvda maydonga tushirilmadi. Qaysi ma'noda kimlardir Ballardini uni Juventusdan yashirdi degan fikrlarni ham bildirdi. Umuman, mana shu bir 10 kuncha ko'rsatuv suratga olmadik. Mana shu davrda Shomurodov ancha yaxshi o'yin ko'rsatdi. Bizda ham gaplar yig'ilib qolgan. Yaxshi, esingizda bo'lsa aytganda, oxirgi ko'rsatuvimizda bo'ldi Shomurodov tinch qo'ylar, u o'ynab ketadi degan. Mana shu ko'rsatuvdan keyin gol urdi, pas berdi. Juventusni nazariga tushdi. Sal qosib o'tib ketdi. Mana shu Shomaning Juventusga o'tishi afsuski dedingiz-ku. Men yaxshi ham degan bo'lardim. Chunki kubok o'yini Genoa uchun hech qanaqa moddiy foyda olib kelmaydi. Asosiy foyda A seriyadan. Ham teletranslyatsiya huquqi,
ham elitaga valiga o'sha asiyaga beradigan pul, xomilani puli Geno uchun kubok bu oxir ko'rindigi masala kun tartibidagi. Endi yaxshi boy Eldor Shomurodov. A seriyani har bir o'yini final bo'lib qolishi mumkin Genoaga bu yo'q. Endi ochkolik hisoblangan. Mani fikrim bo'yicha Bavardini 120 daqiqa Eldorni charchatgandan ko'ra A seriyada o'rta miyona jamoa bilan ochko olishi afzalroq ko'rdi, chunki baribir Juventusdan o'tib ketishiga Genoani shaxsan hech kim ishonmasdi. Jo'roq hujum qilar ekan, biz haligi Ronaldo Maran qo'rosida 11 ta futbolchining bir qaysinroda bir qozonga o'xshab jarima maydonchasini o'rab olishi. La'natlangan 3-5-2 taktikasi. O'shandan voz kechdi. Baribir yarim himoyachi bo'lgani bilinyapti murabbiyning futbolchi faoliyati davrida, chunki u hujumni yaxshi ko'ryapti. Undan oldingi darvozabon bo'lganmi, Ronaldo? Yo'q, markaziy himoyachi bo'lgan ekan. Darvozabon bo'lgan edi. Bo'lmadi ham olishmas. Bo'lmagan. Ortada otib turgan. Men bu o'yinidan lekin darvozabon bo'lgan deb o'ylardim buni. Ha, markaziy himoyachi. Mana shu Tuta Sportning chiqargan xabari qanchalik asosli deb o'ylaysizlar? Chunki Tuta Sport bir Juventusni Skamakaga qiziqyapti deyapti, bir Joao Pedroga qiziqyapti, bir Belotiga qiziqyapti. Milik varianti bor. Hamma variant aytib chiqadi. O'zi jurnalda, o'zi jurnalda. Ha, jurnal, lekin esdan chiqarmanglar, Ronaldoni Juventusga o'tishini birinchi yozgan nashr. To'ppa to'g'ri. O'shanda hamma elchiling yuta emasmidi? Tuta Sport'da. Hamma kulgan o'shani Tuta Sport ustidan. Hamma kulgan. Chunki bu yerda Ronaldo anaqani olib turibdi. Chempionlar ligasini olib turibdi. Eng zo'ri bo'lib turibdi. Bu yerda o'tdi. Haqiqatan. Hatto endi biz qanchalik boshda ishonmadik-ku, to'g'rimi? Juventusga o'tadi dedi. Undan keyin klubni sport direktori gapirdi, Genoaniki mana kecha kubok bahsidan keyin Juventusga gapirdi Paratici. Biz yaxshilab muzokaralarga kirishib ko'ramiz. Agar bizga qulay variant bo'lsa, xarid qilamiz, lekin shoshmaymiz dedi. Agar vaqt yetsa, men tushuntirib beraman. Nima uchun Juventusga hujumchi kerak? Xo'p, Juventus hujum chizig'ini olamiz. Ko'z oldingizga keltiringlar. Ronaldo, Dybala, Marata, Kiyeza. Kulusevski. Endi qaranglar, bu yakunlovchi emas-da. Buni hujumni so'nggi fazasida qatnashadigan futbolchilar. Kiyezani ko'p umuman qanotga o'tkazib tashladi. Ha, qanotda Kiyeza. Kulusevski ham o'z-o'zidan qanotda. Hujumni yakunlovchi ikkita futbolchi qolibdi. Ha. Marata, Ronaldo. Marata nima uchun Realda o'ynab keta olmadi? Nima uchun Chelsea da o'ynab keta olmadi, bilasizmi? Unga stabillik yetishmaydi. U bugun 3ta gol urishi mumkin. Ertaga chiqib 5ta gol ura olmasligi mumkin. U stabil hujumchi emas. O'shaning uchun uni top futbolchi deb hisoblamaydi hech kim. Hisoblashi mumkin, o'rtacha olganda. Lekin u top hujumchi emas. Masalan, mayli bu uzoq mavzuku. Juventusga 4-chi hujumchi kerak. Nima uchun? Strahovka degan narsa bor. Strahovka. O'zi Pirlo zo'rga ketyapti Juventus bilan. Qoqilib, amallab ketyapti-da. Hozir yo Ronaldoni yo Maratani jarohat olishi Juventusga mavsumni barbod bo'lishi bilan yakunlanishi mumkin. Ha, men ham shunga qo'shilmoqchi edim. Shunda hozir Shomurodov zaxirada Maratanning jarohat olishini kutib o'tiradimi? Qaysi ma'noda ha, lekin yana bir tomoni bor. Yana bir tomoni bor. Bundan har birta klub transfer qilayotganda futbolchining huquqini himoya qilmaydi, o'zini foydasini o'ylaydi. O'zini. Xo'p. Masalan, men Eldor Shomurodov yaxshi bola shu, zo'r bola, ko'ra ko'rishgan salom alik qilib o't Juventusga deya olmayman. Men qarayman, meni jamoamga nima foyda keladi bu yigitdan. Endi qarang. Eldor Shomurodov transfer summasi ana bor 10 million so'm. 10 million hozir Braziliyani C seriyasidagi 19-20 yoshli to'purar bolalar kelmaydi. Kelmaydi, 10 millionga futbolchi qolmagan. Pep Guardiola bilan Jurgen Klopp 60 milliondan darvozabonga pul to'lab, 70 milliondan markaziy himoyachiga pul to'layotgan paytda 10 millionga zo'r hujumchi kelmaydi. Buning uchun Eldor Shomurodov arzon lekin kashfasi zo'r bir buyumdek narsa-da. Hozirgi vaziyatda kerakli narsa bo'lib turibdi. Arzon, lekin sifati baland. Bu Juvega har tomondan kerak, lekin bu Eldorga mumkin. Eldorga minus. Eldorga o'zi rozi bo'larmikan bunga? Mana Genoada to'g'risi Yunt Genoa o'yinida asos tarkibga tushmagandan men Eldordan xursand bo'ldim. Chunki juda ham o'zi uchun muhim bo'lmagan, yutish shart bo'lmagan o'yinda maydonga tashlamagani, masalan, Pirlo ham Ronaldoni maydonga tushirmadi. Chunki Ronaldo Pirloni ishongan futbolchi. Demak, Ballardini-da ham ishongan futbolchi Shomurodovga aylanib boryapti. Sekin-asta. Lekin kerakli vaqtda tushirdi Ronaldoni. Oxirida hisob 2-2likda Ronaldoni tushirdi. Chunki yana kimdir chiqmoqchi kerak. Chiqmoqchi kerak. Genoaga shart emas-da. Italiya seriyada qolishga kurashayotgan klub uchun haqiqatda yana bir musobaqani keragi yo'q. O'zi bu yo'lga bu yo'lga o'zi taqvim zichlashadi.
translyatsiya huquqi asiraligi juda ham baland. Hali ham baland. Vaholanki qariyalar o'ynayapti hozir, lekin baland. Kubogligi yo'q hech kimda. Kubogni deyarli hech qaysi yerda ko'rmaydi. Italiya asiraligini ko'rmaydi hech kim. Pul yo'q unda. Geno qaravatda pul to'lanmaydigan narsaga o'zi tarkibi juda ham saralanib qoldi Genoni. Pichoq qiynadigan 11 ta futbolchisi bor. Bo'l, zaxira 0. Zaxirada o'yinga tushadigan hujumchisi yo'q. O'sha 11 ta futbolchini ham charchatgandan ko'ra Balazin o'zi tez yordam deb laqab olsa bo'lar ekan, chunki doim mana shu kerak bo'lgan paytda kelgan va doim ishini uddalab ketgan. Italiyalik Roshan Haydar. Lekin doimiy protsess doim ichilmay qolmasdi. Uni doim ishdan bo'shatib yuborishgan. Ha, lekin qoyillatib zo'r qilgan vaqtda ishdan bo'shatib yuborishgan. Rostdan ham men ham Shomurodovni Juventusga o'tishiga uncha qo'shilmagan bo'lardim, chunki baribir Marata bilan kurashni yutib chiqishi kerak, to'g'risi men qanchalik xohlasam ham bunga hozircha ishonmayman. Men lekin ishonaman. Men ishonaman. Marata o'zbek bo'lgani uchun emas. U o'zbek bo'lgani uchun emas. Endi qarang. Alvaro Marata, hop, Eldor Shomurodov. Oldiga qo'lga kiritgan sovrinlarni qo'yamiz. Marata Chempionlar Ligasi, Ispaniya terma jamoasidagi o'yinlari, hamma narsasi bor-da. Endi buni bankdagi hisob raqamini qo'ying. Endi qorni to'q bola bilan qorni och bola o'ynamaydi qachon. Oddiy misolda endi qarang. Endi betta hali mashhurlikka yetib bormagan, birorta sovrin yutmagan, O'rta Osiyo O'zbekistondan mashhur bo'laman deb kelgan, ko'zi yonib turgan bola turibdi. 2 marta, 3 marta mashg'ulotdan ko'rsatadi o'zini, lekin Maratadan tortib oladi. Alvaro Marata o'zidan bu yoqda erkin agentga aylanish kutilayotgan Milik ham bor. Yevropa darajasidagi yaxshi hujumchi. Milik hozir damab turursa aylanib o'tsa agentga. Shomurodov hozir Maratadan yaxshi gaplashamiz. Yana Milik eshitishingiz mumkinki, masalan, mana Marata o'zi Realda birinchi ochilgan yillari esingizda bo'lsa, haligi men gapi bo'laman. Eldor Shomurodovga Genoa to'layotgan oyligi Marata Marata emas. Milik bir 2 oy yashar balki. Unga 1 yilga beradigan puliga maosh bor bu yerda. Hammasini hisobga olish kerak. Futbolchining darajasi, ovozi, nomi mashhur bo'lganiga yarasha to'lanadigan puli ham katta bo'ladi. Marata sarflagan daqiqalariga nisbatan ko'proq gol urishi isbotlangandi. Bu eski tarix, mayli buni qalashtirmaymiz. Lekin mana Shomurodovda Maratada stabillik yo'qligi haqida gapirdingiz. Lekin biz o'zbek bo'lgani uchun Shomurodovni istisno qilmasligimiz kerak, chunki o'tgan yil davomida atigi 2 tami gol urdi. Kartin qolostidami? Endi umuman faoliyat baribir 1 yili Shomurodovning 1 yili qaysi jamoada Rostovda bo'ladimi, O'zbekiston terma jamoasida bo'ladimi? Shomurodovning bir mayli 1 yil demaylik, 8 oyi golsiz o'tdi. Bu uni yomon o'ynayotganini bildirmaydi. Men keltirib berishim mumkin. Yana bir vaqtda Rostov ham avvalgidek o'ynamadi. Yutqizdi. To'ppa-to'g'ri. Rostov jamoasini ichki muammolari Shomurodovni yomon futbolchi bo'lib qolganini bildirmaydi. Mana Harlo Hamidov bir ajoyib gap aytdilar intervyuda, ko'pchilik e'tibor berdim, bermadimi? Pushkin ruchkada qog'ozga she'r yozsa, baribir Pushkin bo'laveradi. U patta yozsa ham Pushkin, ruchkada yozsa ham Pushkin. Eldor Shomurodov baribir Eldor Shomurodov bo'lib qolaveradi. Uni gol urmagani uni yomon futbolchi degani emas. Lekin Marata yomon gol urmayapti. Hozir Italiya chempionatida to'pralar poygasida yaxshigina imkoniyatga ega. Adashmasam 10 tadan ortiq gol urgan. 11 ta, 10 ta, 11 ta, 11 ta gol. Men mana qaytaraman. Yomon natija. Xudo xohlasa, nasib qilsa, baribir bir 5-6 oyladan keyingi sonida shu gapni eslaymiz. Mana o'zi ko'p gaplarim keyinchalik to'g'ri chiqadi. O'sha Marata golsiz seriyaga tushib qolib, mana boshini mashina qilib qo'ygan paytiga rasmni qo'yamiz-da, shu gaplarimni eslaymiz. Mana xudo xolasa, Eldor Shomurodovdan biz ham yaxshi o'yin kutamiz, Italiyadagi faoliyatida davom etilaymiz. Shu bilan bugungi VAR ko'rsatuvini yopiqda e'lon qilsak bo'ladi. Men bilan Yahyo Hoja Ulug'xo'jayev, Jaloliddin Qobuljonov, Javohir Azimovlar bo'lishdi. Barchangizga e'tibor uchun rahmat. Sog' va salomat bo'ling. Borgan har bitta klubida buni oldida darajasi darajasi bor. Hujumchilar ham bor, anaqalarga o'xshasa, radiyodagi buqalarga. Niyajdiki joyiga to'pni tiqib qolasan bormi? Mening chinga tayyorlayman. Qo'rqib ketdimman, bor, mening qo'rqmayapti. Просто, просто, просто qarang, tutus bu amerikanchadan beri qasam. Qarang, yaxshi kelganlar chaqiring o'zini. Я не знаю, что это такое.